mini kultivatsiya apparatini xarid qilib olayotganda aldanib qolmaydi yoki 7 ot kuchli motorlardan ham. U holda 7 ot kuchli motorlardan boshlansa mini kultivatsiya apparatimizni oxirida tugatamiz va shu video kimga ham yoqadigan bo'lsa, hozir videomizga bitta like emas, kommentariyada omad yozib qoldiringlar. U holda 7 ot kuchli motorlarimizdan tashish boshlaydi. Qani ketdi. Mana kelar. Bu 7 ot kuchli texnik motor bo'ladi. Yoqilg'i turi benzin boklariga o'sha qilib ishlangan yurishlar zavodni orqali tortga yuradi, statorda emas. 170 motor bilan jihozlangan. O'zida maslinli filtr bor. Maslinli filtr qanaqa ishlaydi? Traktorchiga juda ham yaxshi biladi. Oldiga ikkitasi orqaga bittasi bilan jihozlangan qoladi. Xo'p, endi buni qanday alashyaptimi degan savollar bo'lsa, hozir uni aytib ketamiz. Xo'p. Ko'rtirgan nakletga sizda allaq qo'shish katta ehtimol juda ham bor. Ko'rasizlar, Texas Germaniya texnologiya deb qo'ygan, lekin ko'pchilik joylarda buni yo'q aka bu germanskiy yoki mana bu motokamada esa rossiyskiy deb aytishadi. Lekin sizga hech qachon anglab qo'ymaydi. Germanskiy yoki rossiyskiy bo'lgan narsa hech qachon arzon pul turmaydi. Shu lakletgan o'zida sizni alla qo'shyapti. Lakletgan shil tashlasangiz bor-ku, hech qanday farqi qolmaydi. Mana lakletgan oldim. Endi esa bu motorligimizga qo'yamiz hozir. Hop. Ko'rishingiz mumkin. Yopishtirib qo'yapman. Endi bu texnik motorligimizni montokama yopishtiramiz. Ko'ryapsizlar, kadr uzilgani yo'q. Mana ko'ryapsizlar, endi hech qanday farq qolmadi. Mana shu lakletga orqasiga alla qo'yish mumkin. Sizga allaydigan joyi yo mana shu joy bo'ladi yoki mana shu yerda. Bu narsani hech qachon uzib olmaysiz. Olsangiz sizga qayta yopishtira olmaysiz. Bunda ham mana shu joyi. Lakletga hammasiga bir teng narsa. Lakletga olib turib, xohlaysizmi ko'chada bitta narsaga yopishtirib beraveraman. Lekin bu narsa lakletkasi aldida bu faqatgina bitta nomga kerak bo'ladigan narsa xolos lakletga. Bu narsadan siz endi voz keching, bunga lakletkalarga ishonmanglar. Xo'p. Bu 7 ot kuchli motorlarni oldin ham obzor qilgansiz. Eslatgansan bizga yoki boshqa kanallarda ko'rganmiz bu narsani degan kanal uchun. Endi esa mini kultivatsiya apparatlarimizni tanishtirib o'tamiz. Xo'p, bu mini kultivatsiya apparatimiz juda ham kuchli apparatlardan biri hisoblanadi. Ko'pchilik joylarda buni akajon faqat buni bitta turi bo'ladi. Bittasi bo'ladi faqat xolos deydi. Lekin bu narsa mutlaqo 100% yolg'on akalar. Apparat juda ham kuchli narsa. Bu yurishlar zavodni orqali yangi toshga yurib beradi. Yoqilg'i surib benziniga avtor qo'shib yurgizasiz. Bu asosan svichesiz yoki motor qisadi. Ko'pchilik joylarda bilan aytadiki, yo'q aka bu narsa allamaydi. Avtor qo'shsangiz navbat sizga g'alati ishlar olib berishi mumkin deydi, lekin sizga bu narsa doim yaxshi ishlab beradi. Yana ko'pchilikga aytadiki, aka mana shu joyiga siz ishtiroq qilmaysiz. Bu narsa shunchaki o'zining ichidagi narsadan qo'ygan xolos. Lekin bu narsa ham mutlaqo yolg'on narsa bo'ladi. Bu joyga saydor solishingiz kerak. Ko'pchilik joylarda 2 kunda o'ziga yo'q 1 kunda o'zida qaytib kelyapti bu narsasi. Chunki sababi bunga yog' yoki mashina moya quyib qo'yishyapti. Shuning uchun motor qisib yoki o'zi ichida qaytib kelyapti. Bunga albatta saydor solishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, bundan keyin kichkina mini kultivatsiya apparatimiz kartali bo'ladi. Kartali varianti nima deganini hozir tushuntiraman. Kartali varianti bizni toza benzin quyasiz. Bakiga mana shu yerda unga alohida yog' quyib qo'yishingiz kerak. Bunda ham griflar juda kattagan qilib ishlangan. Bu ikkitasidan farq bor. Kamera o'zi bilintiryapti. Bu joylarga saydor solib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Pichoqlar ham qani qayd qilingan pichoqlardan biri hisoblanadi. Bu hech o'tkirlash keragi yo'q. Xo'p, bundan ham yurishlar soatni orqali yangi tortga yuradi. Undan keyin mini kultivatsiya apparatimiz
Baykal deb nomlanadi. Bu hech qanaqa Baykal ishlab chiqqan. Hammasini 1 tiyinga qimmat Xitoyda mahsulot bor edi. Xitoy degan narsa har doim sizga aqlashi mumkin bo'ladi yoki oddiygina haqiqiy o'zbek odami sotuvchi bo'lib turib aqlab qo'yadi. Lekin siz bu narsaga hech qachon ishonmang. Olyapsiz, meni kultura safardan ukam menga shu yurg'izib ber deysiz, yurg'izib bera olamiz, yurg'izib berdi deylik, mayli. Undan keyin shart bitta uka yerga solib ber. Yerda hech qachon solib bera olmaydi, aqliga yetmaydi, sig'dira olmaydi aqliga. Yerga solib berishga hech qachon aqli yetmagan birorta sotuvchi. Lekin agroservis do'konlarda kelasiz, 17 mi, 7 mi mini kultura safartimi bittasi dallaysiz, yurg'izamiz, solib bersangiz, solib beramiz, hattoki aravaga ham ulab tortib beraveramiz. Men Baykal firmasidan aytdim. Baykal firmasi oddiy o'tiradiganiki bo'ladi. Bunday yurishlar zavodni qo'ygan topga yuradi. Yoqqa turib benzinga hisob qo'shasiz. Bunda ham ular bir xil. Birinchida ko'rsatgan mini kurtlasamizda buni farqi 3000 bor. Endi bu Magnat firmasi 2400 bor bo'ladi. Bunda ham ular bir xil pashlikasi. Xo'p, biz qanday adashayapmiz? Adashayotgan joyi oddiy o'tirgan kasilkasini o'tiradigan chiqib qo'yib qo'yishyapti. Yoki mana bu avorot narsani, kuchli avorot narsani sizga o'tirgan solib qo'yishyapti. Bizda esa mutlaq unday qilinmaydi. Hech qachon agroservis do'konlar u ishni qilmaydi. Biz o'zimizga korobkadan kelamiz, korobkadan olsak Magnatmi, Baykalmi, Cartermi, 5 kartimi, 7 toshli matakamami, texami nima chiqishini qaydab, uni shunday joyga qo'yasiz. Yana eng qiziq ko'pchiliklar mana shu kuchli avorot deyapti. Meni kultivatsiyami? Mana shu ocharlarni ham olib sotishayotgan sotuvchilar, lekin bu narsani upakovkada olsangiz hech qachon aralashmaydi yoki upakovkadan olib qo'yishlar ham mumkin bo'ladi. Upakovkadan ochib bermagan shartda yig'ib bersalar, mana shu ochar chiqib qolishi mumkin bo'ladi. Bu aniq yusos chiqadigan narsa o'zi zavodga keladi. Buni ko'pchilik olib qo'yapti va uni alohida sotib qo'yadi. Bu nima kerak bor ekan? Hech qachon sizga bu narsa foyda bermaydi. Faqatgina siz to'g'ri yo'lda borsangiz sizga anchagina foyda bo'lishi mumkin bo'ladi. Xo'p, aytib o'tganimdek, kim shu videomiz yoqadigan va foydali bo'lgan bo'lsa, hozirroq videomizga like tugmasga ayttirib, omad yozib qoldirib qo'ysang, agar bundan keyingi qizig'roq videoni kuzatib olmaslik uchun obuna tugmasini bosib qo'ysangiz, mana shunda qancha pulingizni saqlab qolishda yana ko'proq videolarni chiqarishimiz mumkin bo'ladi. Undan tashqari, xo'jalikda ishlash uchun 7 kuchli motordan boshlab, mini kultivasi hattoki 17 kuchli motorlargacha bor ekan. Bemalol ekran pastdagi nomerlarga murojaat qilishlari mumkin bo'ladi. Xo'p. Endi rahmat ukam, mana shuncha pulni asrab qolding. Endi menga bitta narsa aytib ket. Bu narsa qanday alash mumkin degan shu bilan hozir ham aytib ketdim. Yana bir rot aytib ketaman. Siz 7 toshni olsangiz, faqatgina mana shu joyga qarab oling. Mana shu joylarga meni kultivasiya safarda xarid qilib olganingizda pastdagilarga qarab olasiz. Katta kichikligiga qarab. Hech qachon aldanib qolmanglar, bu yolg'on narsalar. Ko'pgina masalan 7 toshli motorda 4,5 mingga olyapsiz yoki 4,200 ga olyapsiz. Kichkina kultivasiya 2,800, 2,1,5 millionga olyapsiz. Bu narsani siz anchagina qiynalib pul topyapsiz. Buni faqatgina o'zingizdan boshqa hech kim bilmaydi. Ertaga olganingizdan keyin siz aldab turib 1 tiyinga qimmat narsa tiqib o'rgan bo'lsa, sizga orasiga keraksiz narsani siz aldanib o'tiraverasiz, pulga shuncha kuyib qolgan bo'lasiz, xolos. Biz sizlarga qancha yo ozroq yordam bergan bo'lsangiz, shundan xursandmiz. Xayr, jonlang sog' bo'lsin, keyin videoda ko'rishguncha. Videomizni o'tkazmoqchi uchun obuna tugmasini bosib qo'ying. Xayr, jonlang sog' bo'lsin.